Axir boradigan joyim bo'lmasa, ajrashib qayoqqa boraman? Ota onam ham olamdan o'tib ketishgan. Akamnikiga borsam, kennoyim meni necha kun sig'dirarkin? Malikaxonga havasingiz kelmay qo'ya qolsin. Menimcha, Shohruxjon bilan Malikaxonni oilalari tinch emas. Xotin bo'lib turib eringizni qayoqqa chiqib ketganini bilmaysizmi? O'g'lingizni fe'llarini bilasiz-ku. Menga aytarmidilar? O'g'lim kelsa, o'zim gaplashaman. Endi o'zim uchun yashamoqchiman. Shunaqa degan. Bunaqa chiroyli kiyim olib qayerga ketyapsan? Assalomu alaykum. To'xta. Qayerda yursan shu paytgacha? Ha, shunaqa. Qara, qayerga ketyapsan? Shu yoqqa. Nima qilasiz? Qayerga ketyapsan dedim senga. Ey aka, nima qilyapsiz, ey? Menga qara, kimsan sen? Nima aralashyapsan? Aka, man taksistman. Bor, kuyovingni shiqillat bo'lmasa. Shohrux aka, yuring oshxonaga. Nonushta tayyor. Siz yaxshi ko'radigan блинчик pishirdim. Og'a. Nima endi menga yoqish uchun блинчик larni pishirib, boshqa yo'lini topolmading menga yoqish. Men nima qildim axir? Nima sababdan bunaqa deyapsiz? Sababini necha marta aytishim kerak senga yana. Yoqmaysan, bo'ldi, shu sababi. Xullas, bo'ldi. Keyin asabimni buzmagin. Ajrimga ariza beraman, qo'l qo'yib bersang bo'l. Jin ursin. Ha, Shohrux, tinchlikmi? O'zi shunaqa. Ertalabdan kayfiyating buzilgandan keyin kuni bo'yi kuning shunaqa o'tadi. Turibman. Boshimni qashib, endi kechgacha shunaqa rasvoyi raddi balo kayfiyatda yurishimga to'g'ri keldi. Bo'ldi, asabiylashmagin. Hozir. Oz qoldi. Yordam beraveraman hozir. Nima bo'lyapti o'zi? Bundoq yorilsangchi, gapir. Bundoq gapirgin. Gapirsang bundoq yengil tortasan. Kelin bola nimadir deb asabingga tegdimi? U asabimga tegish uchun gapirishi ham shart emas. Ko'rsam asabim buziladi. O'zi shunaqa holatda ko'chaga chiqishimga sababchi bo'lgan ham Malika. O'zimga qolsa Malikaga umuman uylanmagan bo'laman. Shunga uylanasan, aqlli qiz, man topgan qiz, uyim joyim deydigan qiz deb oyoqlarini tirab turib oldim. Xotinini hech ham yoqtira olmayotgan er, onasini qistovi bilan uylangan er har narsa yomonlikka xotinini sababchi qilib ko'rsataveradi. Shunda endi ajrashaman, boshqa chidolmayman deydi. Hamma baloni sababi xotinim deganida og'aynisi esing joyidami? Ajrashish senga oila o'yinchoq bo'libdimi? Qancha yil birga yashadinglar axir. Endi ajrashishga yo'q, bunday qilma og'ayni. Hayot senga o'yinchoq emas deydi, yaxshi maslahat berishga urinadi. Ammo og'aynisining vajohati buni aslo quloqlari eshitmaganini ko'rib, eh, attang deb qo'ya qoladi og'aynisi. Yo'q, xotining menga hech kim emas. Tanimayman ham. Shunchaki u ham kimnidir singlisi, kimnidir farzandi, kimnidir arzandasi. Meni ham singlim bor. Agar kimdir singlimga shunaqa qilsa, qarab o'tirmasdim. Mening xotinimni ota-onasi o'lib ketgan. Bitta akasi bor, u ham o'zidan ortmaydi. Aralashgandayam-chi, qarab o'tirmayman. Meni kallam bor, o'zim hal qilaman o'z hayotimni, deydi katta ketib og'ayni. O'zi nega senga aytib o'tiribman, bo'l, ishingni qil, dedi-da xonadan chiqib ketadi. Qat'iy ajrashamiz. Tushundingmi? Nimalar deyapsiz, Shohrux aka? Buncha shu gapga yopishib oldingiz. Axir boradigan joyim bo'lmasa, ajrashib qayoqqa boraman? Ha, hali shungamidi? O'rta ijaraga uy topasanmi, o'zim yordamlashib turaman. Akang uyiga agar sig'maydigan bo'lsang. Sizga nima yomonlik qildim o'zi hayronman. Sen menga yomonlik qilmagansan. Hattoki ba'zi ayollarga o'xshab janjal ko'tarib, urush janjal qilib asabimga ham tegmagansan. Senga tushuntirib bera olmayapman. Yashashni istamayman sen bilan. Yoki hayotingizda boshqa ayol bormi? Yo'q, hech qanday ayol yo'q. Shunchaki sen menga yoqmaysan, tamom. Nima, endi shu gapimdan keyin ham yashayverasanmi? Ozgina bir uyalsang bo'lardi. G'urur degan narsa bormi senda? Bo'pti, men aylanib kelaman. Kelgunimcha yo'q bo'lsang yaxshi bo'lardi, deydida er suhbatni yakunlaydi. Endi turmushim nima bo'ladi? Axir yaxshi niyatlar bilan turmush qurgandim. Yaxshi umr yo'ldosh bo'lish uchun qo'limdan kelganicha harakat qilyapman. Qayerga boraman? Ota-onam ham olamdan o'tib ketishgan. Akamnikiga borsam, kennoyim meni necha kun sig'dirarkin? Oyoqlarim uzilib tushadi. Hay, qo'limdagini oling. Voy oyijon, nimani olib yuribsiz ovora bo'lib? Ey, ovorasi bormi? Siz mehmonxonaga kirib turingman hozir. Ah, mayli, xo'p, xo'p. O'tirib oldingiz, yuqoriga chiqing. Ay, qo'yavering qizim, o'zi zo'rg'a shu yerga yetib keldim. Qarang, kelin, yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? O'zingiz yaxshi keldingizmi? Ha, mana ko'rdingiz-ku, bir amallab yetib kelib oldim. Ha, aytganday, o'g'lim Shohrux qani? Ko'rinmaydi, uyda emasmidi? Dedi qaynona. Bilmadim. Qayergadir chiqib ketdilar. Qayoqqa chiqib ketadi? Bilmadim. Qizim, xotin bo'lib turib eringizni qayoqqa chiqib ketganini bilmaysizmi? O'g'lingizni fe'llarini bilasiz-ku. Menga aytarmidilar? O'zi yaxshi bo'ldi kelganingiz, oyijon. Sizga aytadigan gapim bor edi. Nima gap, tinchlikmi? O'g'lingiz men bilan ajrashmoqchilar. Nima? Ajrashmoqchi? Tavba, tavba, tavba. O'zi tinchlikmi, kelin? Nima bo'ldi? Bilmasam, ularga yoqmay qolibman, deganida qaynona hayron. A nima, shuncha yashab yoqqan, endi yoqmay qoldingizmi? Buni boshqa bir sababi yo'qmi ishqilib? Deydi qaynona ajablanib. Oyijon, bilaman, Shohrux akamga ham qiyin. Ko'ngli yo'q inson bilan yashash aslida ularni ayblamoqchi emasman, lekin urushlardan, jerkishlardan charchadim o'zim ham to'g'risi, dedi bezovtalanib kelin. Ha, shunaqami? Hali kelsin Shohrux, men o'zim gaplashib qo'yaman. Siz bilan bir xiyla qilamiz. Hali shoshmay tursin. Ha, ajrasharmish, dedi qaynona. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Nima edi? Yaxshi keldimmi, yomon keldimmi, sanga nima? Yaxshi gap tushunasanmi? Man senga aytdim, ketgin deb. Hali ham shu yerdasan. Nimaga ketmayapsan? Ket degandan keyin ketish kerakmi, ha? Oyijon, assalomu alaykum. Kelganingizni bilmay qolman, qarang. Ha, kelganimni sezmabsan. Lekin meni ko'nglim seni uyingda nima ishlar bo'layotganini sezib keldim. Shuncha yil xotining bilan yashab, endi yoqmay qoldimi? Sasiqqa chiqib qoldimi, ha? Oyi. Nima? Men o'zimni hayotimni o'zim hal qilay, aralashmang. Qarang, kap-katta odam bo'lganligingni bilibsan-u, aqling haliyam yosh bolani aqli ekanligini tushunmabsan-da, a? Kelin, siz ishlaringizni qilavering. Bor. Tosh oldimga. Ketmish, a? Hoy bola, menga qara. Tinchlikmi, ajrashamanga tushib qolibsan? Ha, nima, xotining yoqmay qoldimi endi, a? Yoki u bu kimni topolganing bormi ilashib? Bir suyuq oyoqni, to'g'risini ayt menga, dedi jahl qilib. Oyi, hayotimda hech kim yo'q. Shunchaki o'zingiz zo'rlab uylantirdingiz. Mana siz uchun shuncha payt yashadim. Endi nima qilay? O'zimni zo'rlab yashagim kelmayapti. Men ham o'zim uchun yashagim kelyapti, oyi. Meni to'g'ri tushuning. Ha, endi nima, menga jahl qilib ajrashmoqchimisan? Birovni guldek qizini-ya? Yig'ishtir bunaqa gaplaringni, deydi ona jahl qilib. Akasini o'zini oilasi bo'lsa, haydab yuborgandan keyin necha kun sig'adi uyiga? Ajrashni xayolingdan chiqarib tasha, bildingmi? Tamom. Uylansang yoqib qoladi dedingiz. Mana uylandim, yoqmadi-yu. Endi nima qilay, oyi? Ha, o'zim yoqtirmagan odam bilan qanaqa qilib yashayman? Ko'chada yigit talashib, ko'zlarini ko'kartirib, kerak bo'lsa yigitlar bilan bitta basseynda cho'milgan qizlar yoqadimi? Ha? Ko'rdim bittasini telefonda. Sanga shunaqangi qizlar yoqadi, to'g'rimi? Hayosi yo'q. Yo, men hayronman. Men bir narsaga tushunmayman. Nimaga soddagina kelinimni mensimaysan? A? To'g'ri, oyi, Saramjon sarishta, u pazanda, lekin aytadi-ku o'rislarda вкус deydigan narsa bo'ladi-yu, xullas mani вкус imdagi emasda, oyi, to'g'ri tushuning, deydi bola Ayol bo'lish yana. uchun qo'limdan kelgancha harakat qildim. Atroflarda doim parvona bo'ldim. Bitta gaplarni ikkita qilmadim. Lekin shundayam baribir ajrashamanga tushib qoldilar. O'zi sizlarni alohida chiqarib xato qildimmi deymanda. Mana jilovini qo'yib yuborib qo'ldan ketkazdikmi deymanda. O'zim bo'lganda nazorat qilib turardim. Bu darajaga yetib kelmasmidi? Eh, bu bolaga nima bo'lyapti? Tushunmayapman. Har qanday vaziyatda ham baribir ular ajrashamanga tushardilar. Chunki ular doim menga seni oyim topgandirdilar. Haqiqatdan ham xotining bilan ajrashasanmi? Ha, oyi, ajrashaman. Kelin, sizchi? Siz ajrashasizmi? Mayli oyijon, ajrashsam ajrashaveraman. Nechun rozi bo'lib qoldi? Ajrashinglar. Lekin bitta shartim bor. Ajrashguningcha xotining shu yerda yashaydi. Oyi, qo'ysangizchi, bu yerda yashab nima qiladi? Yoki nima, o'sha ajrashguncha yashab tursa, bir-biriga mehr uyg'onib qolar demoqchi bo'layotgan bo'lsangiz, adashasiz. Ey bola, meni gapim gap, gap bitta. Ajrashguncha sudni qarori chiqquncha shu yerda yashaydi. Sudni qarori chiqqach men kelinimni qishloqqa olib ketaman deganida yigit, "He, bu qishloqda nima qiladi?" deydi hayron boqib. "Ey, qishloqda nima ko'p? Xotini o'lgan, xotini yo'qlar ko'p. Bironta yaxshisini tanlab, uylantirib, erga berib yuboraman" desa, "Mayli, menga farqi yo'q. Unda ajrashishni tezlashtiraman" deydi-da, o'rnidan turib ketadi yigit. Qiz dugonasi bilan maslahat soladi. Dugonasi bu rejada unga yordam berishga va'da beradi va tartibda ko'rsatilgandek qanday aytsa shunday amal qilishligini o'rgatishadi. Unga juda ham chiroyli liboslar xarid qilishadi va dugonasining yordami bilan xullas kelin keyingi etapga, rejaga, qaynonasining rejasiga o'tadi. O'zgarib ketibsanmi? Ha, o'zgardim. Endi o'zim uchun yashamoqchiman. Shunaqa degan. Bunaqa chiroyli kiyim olib qayerga ketyapsan? Ish gaplashgandim. Bugundan ishga kirmoqchiman. To'g'risini ayt. Kim uchun bunaqa yasanchisan qilib ketyapsan? Ha? Sizga nima farqi bor? Bizlar baribir ajrashyapmiz-ku. Erim rosa hayratda. Hayratda qoladi-da. O'zgarganda ham yomon ham o'zgarding. Oldingi malikadan asar ham qolmabdi. Bu ishni o'zi ancha oldin qilishim kerak ekan. Assalomu alaykum. To'xta. Qayerda yursan shu paytgacha? Restoranda edim. Shundan. Restoran? Kim bilan bording restoranga? Sizga nima? Allo. Ha, uyga yetib keldim. Xavotir olmang. Bugungi kunimiz chiroyli o'tdi. Ertaga ham ko'rishamizmi? O'sha joyda ko'rishamiz, xo'p? Ertaga boraman. Ha, shunaqa. Xo'p. Kim bilan gaplashding? Sizga nima? Shohrux, qara. Mana bu birinchi qatorni, mana shu raqamdan birinchi Qulog'iga hech narsa kirmayotgan og'aynisiga qarab, Shohrux, nima, xayoling joyida emasmi? Kimni o'ylayapsan? Nima haqida? Nima bo'lyapti senga? deydi. Ey, Malikani o'ylayapman-da, deydi. Xotining Malikanimi? deganda, ha, nima, yana ajrashmayman deb to'polon qildimi? deydi. Yo'q, aksincha, ajrashishga ham ko'ndi, uni ustiga beparvo bo'lib qoldi deganida, yaxshi-ku, senga beparvo bo'lsa, ana bemalol ajrashib endi ozod qush bo'larkansan-da desa, ey, to'g'ri-ku-ya, lekin uni bo'yanishi, o'ziga qarab yurishi, oldinlari ajrashamiz desam yig'lab o'tirardi, hozir men bilan ishi ham yo'q, qandaydir boshqacha bo'lib o'zgarib qoldi-da og'ayni, shunga o'ylanib qoldim, deydi afsuslanib yigit. Kim bilandir telefonda tinmasdan gaplashadigan odat chiqargan. Gaplashayotganda uni baxtiyor chehrasini ko'rib hayron qolaman. Birortasini topib olgandir. Nima deyapsan? Og'zingga qarab gapir. Fe'lingni ol. Hamma ayb o'zingda. Boshida o'ylash kerak edi bu narsani. O'zi mana boryapman. Uzr, kechiring, kech qoldim. Mana hozir 5 minutda oldingizda bo'laman, xo'p? Qayerga ketyapsan, yasan? Iltimos, mani tinch qo'ying. E'tiboring uchun, man sani eringman, deganda qiz: "Iye, er xotin bo'lib yashamayotganimizga ham biroz kun bo'lib qoldi. Qolaversa 2 kundan keyin sud. Mani tinch qo'ying, yaxshi qoling", deydi-da, o'girilib ketadi. Qara, qayerga ketyapsan? Shu yoqqa. Nima qilyapsiz? Qayerga ketyapsan dedim senga. Ey aka, nima qilyapsiz? Menga qara, kimsan sen? Nima aralashyapsan? Aka, man taksistman. Bor, kuyovingni shiqillat bo'lmasan. O'tir nonimdan. Bu nima qilganingiz? G'ururim bilan o'ynashmagin. Siz uchun mayman, nimasi yoqmayapti? Sani o'zingni tutishing, befarqliging, o'zingcha mustaqil bo'lib yasan tusan qilib qayerlargadir ketishlaring hech qaysi yoqmayapti. Tushunding? Qara, to'g'risini ayt. O'lib turganmiding, ha? Ro'pasida kimni topib olding? Gapir! Jonimga tegdi mani ham hammasi. Nima joningga tegdi? Bu rolni o'ynash jonimga tegdi. Qanaqa rol? Keyin xotin hamma qaynonasini hiylalarini Nimaga aytib, shunga kelishganligini va shu asnosda rol o'ynayotganini aytib Siz beradi. ertadan boshlab sodda, jabrdiyda ayoldan zamonaviy, o'ziga ishongan ayolga aylanasiz. Ha, qizim? Yetib oldingizmi? Ha, uyga yetib keldim. Xavotir olmang. Ha, yaxshi. Mayli. Ha, nimasini aytasiz? Bugungi kuningiz chiroyli o'tdi. Ha. Ertalab vaqtli turib meni aytganlarimni qilib kelavering. Mayli, ertaga yana o'sha joyda ko'rishamiz, xo'p? Ertaga boraman. Ko'chaga chiqishdan oldin obdan o'zingizga qarashingiz esingizdan chiqmasin. Yoningizdami deyman, Shohrux? Ha, shunaqa. Bo'lmasa men bilan gaplashayotganingizni bilmasin. Uni yuragiga g'ulg'ula solib qo'ying. To'g'ri, Oyjon oldiga boraman. Oyjon bilan gaplashib o'tirib, kechgacha xizmatlarni qilib, uyga qaytib kelaman. Men nima qilgan bo'lsam, oilamni saqlab qolish uchun qildim. Keyin Malika, shu narsalar hammasini to'xtataylik. Mayli. Nimayam derdim. Ajrashsak ajrashaveramiz. Ajrashish emas, yarashishni nazarda tutdim. Nima? Man ahmoq, bilmayman. Nima jin urib qadringga yetmagan ekanman. Oyim majburlab uylantirganlariga o'zimcha oyimga achchiq qildimmi, bilmayman. Seni yo'qotishdan qo'rqib ketdim. Malika, menga oldingiday mehribon bo'lishingni, shirin tabassumlar bilan kutib olishingni xohlayman. O'z holingga qaytishingni juda juda istayapman. Ana aytgandim-ku, qizim. Boshi devorga taq etib tekkanda keyin aqli kiradi degandim. Shu o'rinda, aziz qaynonajonlar, o'g'lingiz, qizingizning hayoti yaxshi bilanib ketishi uchun sizda turgan juda katta sir bor. Albatta, farzandingiz baxtiga befarq bo'lmanglar. Sizdan bunaqa pishiq, puxta reja chiqadi deb o'ylamagandim. Ha, nima qilishim kerak edi, o'g'lim? Oilangni buzilishiga jim tomoshabin bo'lib qarab turishim kerakmidi? Sen xohlaganday o'ziga ishongan bir jiddiy ayolga aylandi. Xo'sh, nima bo'ldi? O'zi ham senga yoqmadi. Ha, oyi. Haqiqatdan ham man xato qilganimni tushunib yetdim. Shohrux aka, agar siz xohlasangiz, oilamizni saqlab qolish uchun yana men o'shanaqa shaddod, sho'x, zamonaviy ayolga aylanaman. Yo'q, kerak emas. Menga shundoq ham shunaqa sodda, muloyim Malikani o'zi yetadi. Yasha. To'g'rimi, oyi? Mana endi aqling kiribdi. Ilohim ikkovlaring ham qo'sha qaringlar. Qo'shaloq qo'shaloq farzandlar bersin. Baxtlaringga, taxtlaringga hech qachon ko'z tegmasin. Allohu akbar.